Yapon jinoiy olamiga uzoqvaq Nikisha ismli odam boshchilik qilardi. O'sha Nikisha o'ta qat'iy boshliq edi. Eski usulni qo'llardi, sadoqat va an'analarga amal qilardi. Ularni safiga qo'shilish bu do'stona oilani a'zosi bo'lish degani edi. Bir kuni Rossiyadan o'sha 2 metrli barzangi keldi. Uni uyushgan rus jinoyatchilari yoki davlat xavfsizlik xizmatidan haydashgan deyishadi. Haqiqatni bilolmasak kerak. O'sha rus eng yuqoriga ko'tarilgani ma'lum. Qadamba qadam. O'lim ortidan o'lim. O'ta yuqori tezlikda. U Nikishani o'ng qo'llaridan biriga aylandi. Lekin unga shoshilinch qaror qabul qilma. Bu rusga ishonib bo'lmaydi deb aytishardi. Unga ishonmaslik kerak. U xavfli deyishardi. Xuddi zamonaviy o'latdek. Xuddi oq ajaldek. Ha, o'sha odamlar haq edi. U hamma joyga odamlarini qo'ydi. Hamma yoqni egallab oldi. U xo'jayinini darhol ishdan haydadi. Majoziy ma'noda uni boshini teshib qo'ydi. Bir tunda u Nikisha ismini butunlay o'chirib tashladi va oq ajal deb nomlangan yangi imperiyani qurdi.